Assalomu alaykum, hurmatli brifing qatnashchilar va teletomoshabinlar. Ta'kidlash joizki, bugungi kunda hukumatimiz tomonidan keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarni qo'llab-quvvatlash maqsadida ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, joriy yilning 8-iyun kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan 2-chi jahon urushi qatnashchilari va faxriylarining moddiy ta'minotini yaxshilash hamda yolg'iz keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarni qo'llab-quvvatlash tizimini takomillashtirish to'g'risida qaror qabul qilindi. Mazkur qarorga asosan 1941-1945 yillardagi urush faxriylari, fashistlar konslagerlarining voyaga yetmagan sobiq mahbuslari, Leningrad shahrida qamal qilingan davrda ishlagan fuqarolarga hamda o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan yolg'iz keksalar va o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan nogironligi bo'lgan shaxslarga avvallari o'rtacha qiymati 213 ming so'mdan 282 ming so'mgacha tashkil etilgan bepul yetkazib berilgan oziq-ovqat mahsulotlari hamda gigiyena tovarlarini o'rnini har oyda bazaviy miqdor hisoblash miqdorining bir baravari miqdorida, ya'ni 300 ming so'm miqdorida qo'shimcha to'lov to'lash belgilandi. Mazkur toifadagi shaxslar soni hozirgi kunda 4400 nafarni tashkil etadi. Qo'shimcha to'lov ushbu fuqarolarning pensiya yoki nafaqa turi va miqdoridan qat'iy nazar har oyda pensiya tayinlash mas'ul bo'lgan organ tomonidan tayinlanib to'lab beriladi. Shuningdek, mazkur qarorga muvofiq 1941-1945 yillarda urush faxriylari va fashistlar konslagerlarining voyaga yetmagan mahbuslari va Leningrad shahri qamal qilingan davrda ishlagan fuqarolarga yetkazib beriladigan zarur oziq-ovqat mahsulotlari, gigiyena va kiyim-kechak xaridi uchun har yili avgust oyida bir marotaba to'lanadigan bazaviy hisoblash miqdorining 15 baravari miqdorida, ya'ni hozirgi kunda 4,5 million so'm miqdorda kompensatsiya puli to'lash belgilandi. Mazkur tartiblarni amalga oshirish uchun davlat byudjeti va pensiya jamg'armasi mablag'lari hisobidan yiliga 10 milliard so'm miqdorda mablag' ajratiladi. Qo'shimcha to'lovni tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi tomonidan fuqarolarni o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan keksalar va o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan nogironlik bo'lgan shaxslar to'g'risida taqdim etilgan ma'lumotlar asosida amalga oshiriladi. Shuni qo'shimcha qilishimiz kerakki, tuman mahalla bo'limlari va nuroniy jamg'armasi tomonidan 1941-1945 yillardagi urush faxriylari, fashistlar konslagerlarining voyaga yetmagan sobiq mahbuslari, Leningrad shahri qamal qilingan davrda ishlagan fuqarolarga har yili 10 turdagi zarur kiyim-kechak va poyabzal bepul taqdim etib kelingan. Mazkur toifadagi shaxslar soni hozirgi kunda 221 nafarni tashkil etadi. Ularga ajratilgan o'rtacha mablag' qiymati esa 2 million so'mdan iborat. Mazkur qaror o'zgalar parvarishiga muhtoj yolg'iz keksalar va urush faxriylarini murojaatlarini inobatga olgan holda qabul qilingan bo'lib, endilikda ular qo'shimcha to'lov va kompensatsiya pullari hisobiga o'zlari xohlagan turdagi va miqdordagi oziq-ovqat mahsulotlari va gigiyena tovarlari yoki kiyim-kechaklarni xarid qilishlari mumkin. Bundan tashqari, yuqoridagi qaror loyihasi bilan ushbu shaxslarga mahalliy byudjet, saxovat va ko'mak jamg'armasi, yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi va ayollar daftar ro'yxatiga kiritilgan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi mablag'lari hisobidan qo'shimcha ravishda moddiy yordam va ijtimoiy xizmatlar ko'rsatilishi belgilangan. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.